Xo'p, demak 21 savolimizda M massali bo'lgan moddiy nuqta aylana bo'ylab va tezlik bilan tekis harakat qilmoqda deyapti. Aylanish davrining chorak qismida impuls o'zgarishining moduli qanday bo'ladi deyapti. Xo'p, endi chorak qismida bo'ladigan bo'lsa, mana shu aylana bo'lsa, misol uchun impuls bu yoqqa harakatlanayotganida M V bilan. Va vaqt o'tishi bilan chorak deganda mana shuni 4 ga bo'lamiz degani va u mana bu yerda u yoqqa qarab harakatlanib ketyapti. Ko'rib turibsizlarki, u o'zaro nima perpendikulyar bo'lib qoldi. Ya'ni perpendikulyar bo'lib qolsa, bu baribir MV bilan harakatlanayotgan. Nima qilardik? Bu yerda impulsni topish uchun P teng LDS ostida MV ning kvadratiga qo'shar edik yana mana bu MV ning kvadratini. Xo'p, qo'shib yuborsak endi mana buni bunga nima bo'ladi? 2 ta bo'ladi. MV kvadratdan o'zi chiqaldik, LDS ostida 2 da qolib ketadi. Demak, LDS ostida 2 ko'paygan MV ga teng ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, 22 savolimizda aylana bo'ylab tekis harakat qilayotgan jism qaysi nuqtalar oralig'ida deyapti? Ko'chganda uning impulsining o'zgarishi modul jihatdan eng katta bo'ladi deyilyapti. Xo'p, endi ko'chganda impulsining modul jihatdan eng katta qiymatiga bo'ladi deyilyapti. Xo'p, endi harakatini u mana shu yerdan boshlagan desak, u harakatini boshlab, u mana bu nuqtaga kelganda eng katta impulsga ko'chgan bo'ladi. Chunki mana aylanish davrining teng yarmiga kelganda 2 MV ga teng bo'ladi. Qolgan holatda esa LDS ostida 2 bo'ladi. Demak, bu holatda mana bu eng tepadagi va eng pastdagi nuqtalarga ko'chganda bo'ladi. 1-chi va 3-chi nuqtalarga. Bu esa mana ko'rib turibmizki, C javobda keltirilgan. 23 savolimizda massasi 0.3 kg bo'lgan jism 1 metr balandlikdan boshlang'ich tezliksiz, mana shuncha tezlik bil, tezlanish bilan tushdi deyapti. Xo'p, jism impulsining o'zgarishini toping deyilyapti. Endi boshlang'ich tezliksiz tushibdi u yerdan. Boshlang'ich tezlik tushib bo'lmagandan keyin albatta oxirida tushgandagi erishgan tezligini topishimiz kerak. Chunki boshlang'ich impulsi 0 ga teng. Mana bu yerdan erkin tashlangan bo'lsa, xo'p, mana bu yerda tushgan nuqtasidagi tezligini topib olishimiz kerak bo'ladi. Endi erkin tashlangan formulalar borda tezlikni topish, boshlang'ich tezlik bo'lmaydigan bo'lsa 2h taqsim g degan. Endi bu yerga g emas, a qo'yaman. Chunki tezlanish erkin tush tezlanishiga teng emas ekan. Mana ko'rib turibsizlar, 8 ga teng ekan. Demak, LDS ostida 2 ko'paygan, h balandligi necha? 1 metr ko'paygan 8. Ko'paytirsak 16, undan esa 4 chiqadi. Demak, impulsni mana bunis 0 bo'lganligi uchun o'zgarish ham baribir MV ning o'zicha qoladi xolos. Birinchisi bittasi 0 bo'lganligi uchun mana bu yerdagi impulsga ega bo'lib qoladi. Demak, bu holatda massasi 0.3, tezlik 4, ko'paytirsak 1.2 ga teng bo'lib qoladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, endi 24 savolimizda massasi 0.2 bo'lgan jism mana shunday balandlikdan tezlanish bilan tushdi. Jism impulsining o'zgarishini toping. Albatta, yana boshlang'ich tezligi 0 bilan tushgan holatda hozirgining o'zginasi tezlik bo'lmagandan keyin boshlang'ich holatdagi impuls 0 ga teng bo'ladi. Impuls 1 desam bo'ladi. Endi impuls 2 nimaga teng bo'ladi? Yerga tushgandagi v tezligi va uning massasiga teng bo'lib qoladi va ularning o'zgarishi ham delta p deymizmi? U mana bu 0 bo'lganligi uchun p 2 ning o'ziga teng bo'lib qoladi, ya'ni m ko'paygan v ga. Xo'p, endi tezlikning erkin tush tezlanish tezlik formulasi bor edi. LDS ostida 2h taqsim g edi. Lekin bizda tezlanish boshqacha bo'lganligi uchun g dan farq qilgani uchun oddiygina a bilan ifodalay qolamiz. Demak, LDS ostida 2, balandlik 1 metr, a tezlanish 8, ko'paytirsam buni bunga 8 kere 2 16, undan esa 4 kelib chiqadi. Demak, olib kelib qo'yaman. Bu massasi 0.2, tezlik 4, ko'paytirsam 0.8 ga teng. 0.8 deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan. 25 savolimizda massasi 1 kg bo'lgan moddiy nuqtaning harakat qonuni mana shunday ko'rinishga ega bo'lsa deyapti. Uning deyapti 5 va 10 sekundlar oralig'idagi o'zgarishini aniqlang deyapti.
Xo'p, demak T1 birinchi holatda 5 sekund bo'lsa, T2 ikkinchi holatda 10 sekund bo'ladigan bo'lsa, bu holatdagi tezliklarni topib olishim kerak birinchi navbatda. Ko'rib turibsizlarki, bu harakat tenglamasi bo'ladigan bo'lsa, mana bu boshlang'ich tezlikni beradi. Mana bu V0 teng ekan 4 ga. Xo'p, mana bu 2 taqsim, mana bu a ko'paygan t kvadrat taqsim 2 nimaga bo'lardi? A mana bu tezlanishni bergan bo'lardi. Demak, bunga nima 2 ni ko'paytirib qo'ysak, tezlanishni beradi formulaga ko'ra. Demak, a teng ekan 4 ga. Tezlanish ma'lum, boshqasi ma'lum. Endi nima qilamiz? Albatta, bu yerda tezlikni topish formulasidan foydalanamiz. Unga ko'ra tezlikni topish formulasi quyidagicha edi. Tezlanuvchan harakat bo'ladigan bo'lsa, V0 plus A ko'paygan T formulasidan foydalanamiz. Chunki tezlanishligini bilganimning sababi mana bu yer plus ekan. Demak, boshlang'ich tezlik V1 uchun topsam tezlikni 4 qo'yaman. Buni o'rniga 4 qo'yaman. Vaqtimiz 5 sekund. Buni 4 ni 5 ga ko'paysa 20, buni qo'ssak 24. Boshlang'ich buni xo'p, birinchi tezligimiz 24 ekan. Endi V ikkinchi tezlikni topamiz. Unda ham xuddi shunday, mana bu 4 tezlikni qo'yaman, plus tezlanishning o'rniga 4 qo'yaman, lekin vaqtning o'rniga 10 sekund qo'yaman. Xo'p, ko'paytirsam 40, buni qo'ssam 44. Mana bu tezlik 44 ga teng ekan. Endi bizdan impulsning o'zgarishini so'rayapti. T impulsning o'zgarishi teng bo'ladi, bilasizlar. Har doimgidek o'shamasa, lekin tezliklar farqi bo'ladi. Demak, V2 minus V1. Tenglik massamiz 1 kg. Birinchi tezligimiz 44, ikkinchi tezligimiz va birinchi tezligimiz 24. Ayirsak bir-biridan 20 ga teng, bunga ko'paytirsak yana 20 deyilgan javob kelib chiqadi. Bu esa mana Y javobda keltirilgan. Xo'p, 26-chi savolimizda jism harakati mana shu tenglama bilan ifodalanadi deyilyapti. Agar jismning massasi 4 kg bo'lsa, 0-chi va 2-chi sekund vaqt oralig'ida impuls necha kilogramga o'zgaradi deyilyapti. Demak, T1 birinchi vaqtimiz 0 sekund ekan, T2 vaqtimiz 2 sekund ekan. Xo'p, harakat tenglamamizning ko'rib turibsizlarki, mana bu X0 ni ifodalaydi, mana bu V0 8ligini ifodalaydi mana bu yerdan. Mana bu esa A tezlanish, bilasizlar, 2 ga ko'paytirib qo'yamiz, maxrajlik bo'lmasa, ya'ni 6 ga teng ekanligini bilib olamiz. Ko'rib turibmizki, mana bu plusligidan bu tezlanuvchan harakat formulasi. Bizda shunday formula bor ediki, tezlikni topish V0 plus A ko'paygan T degan formula. Endi biz birinchi holatda 0 bo'lganligi uchun yozadigan bo'lsam V1 ni, mana bu 0 bo'lib ketsa T V0ning o'zi qoladi. V0 ning o'zi 8 ga teng. Demak, boshlang'ich tezligimiz 8 ekan birinchi holat uchun. Endi ikkinchi holat uchun 2 sekunddan keyingisini deyapti. Mana buning o'rniga 8 qo'yaman plus tezlanishimiz 6 ga teng bo'ldi. 6 qo'yaman, vaqtimizga 2 qo'yaman. Ko'paytirsam 12, buni qo'shsam 20. Demak, 20 ga teng ekan ikkinchi tezligimiz. Endi bizdan impulsning o'zgarishini so'rayapti. Impulsning o'zgarishi quyidagicha m teng qalisichida v2 minus v1 ga teng formula bo'yicha. Demak, tenglik massamiz 4 kg, tezligimiz 20, ikkinchi tezligimiz, birinchi tezligimiz esa 8. Xo'p, ayirsak bundan buni 12, 4 ko'paytirsak 48. Demak, 48 deyilgan javob bo'lib qolar ekan. Bu esa C javobda keltirilgan. Quyidagi ro'yxatlarning qaysi birida faqat vektor kattalik berilgan deyapti. A javobda yo'l, ko'chish, ish, bular hech qanday vektor kattalik emas. Massa ham vektor kattalik bo'la olmaydi, kuch to'g'ri. Endi 2 ham chiqib ketdi, 1 ham chiqib ketdi. 3-chisida tezlik to'g'ri, kuch to'g'ri, impuls to'g'ri, kuch impulsi ham boya aytib o'tdik, vektor kattalik dedik. Tezlanish ham vektor kattalik hisoblanadi. Demak, bu yerda mana bu 3 eng to'g'ri javob ekan. Qolganini o'qib o'tirish ham shart emas. Bizdan faqatgina bittasi yetarli ekan. Mana u esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, 28-chi savolimizda kuch impulsining ifodasini ko'rsating. Kuchning vaqtga ko'paytmasi mana. Bu yerda bittagina mana ko'rib turibsizlar, Y javobda keltirilgan. Xo'p, 29-chi savolimizda jismga ta'sir etuvchi kuchni 7 marta orttirilsa, demak, F2 7 ta F1 ga teng bo'lsa deyapti. Ta'sir etish vaqti esa shuncha kamaysa, demak, T2 T1 taqsim 7 ga teng ekan. Endi kamaysa, jism beriladigan kuch impulsi qanday o'zgaradi? Kuch impulsi ko'rib turibsizlarki, vaqtning kuchga ko'paytmasin. Buni bunga ko'paytirib qo'ysak, 7 bilan 7 qisqarib ketib qoladi, hech qanday o'zgarish bo'lmay qoladi. Demak, bu yerda o'zgarmaydi deyilgan javobni tanlaymiz. 30-chi savolimizda kuch impulsining birligini ko'rsating deyapti. Nima bo'lardi? Albatta, kuchning vaqtga ko'paytmasida shu n ko'paygan t. T demak, kechirasizlar, n ko'paygan t emas, s. Chunki t vaqtimizniki sekund-ku, ashing bilan biroz chalg'ib ketdim.
Demek en köpeygen S bo'ladi. Bu esa mana D javobda keltirilgan.